100,000 dollarga baholangan yer Surxondaryolik firibgarlar qo'lga tushdi. Butunjahon karate federatsiyasi prezidenti Antonio Espinis Toshkentda. Batafsil bugun markaziy studiyada. Eng katta va zamonaviy tilla savdo markazi Chorsu Gold Center 16 noyabrdan boshlab xizmatingizda. Sanoqli xonadonlar 30% gacha chegirma bilan Nur Turar Joy mavzesidan. Namuna Development. Har qaysa yo'q, hatto ham yo'lda. Гарантированный подарок каждому покупателю при покупке более 1 миллиона сумм. Ona va bolaning kechalari bedor tunlari. Buning yechimi babytime.uz. Hoziroq buyurtma bering. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz yana efirdamiz. Assalomu alaykum. Kunning eng muhim voqea hodisalariga batafsil to'xtalamiz hozir. Firibgarlik, tovlamachilik jinoyatlari haqida ko'p gapiramiz, ammo hamma ham bundan to'g'ri xulosa chiqarayotgani yo'q, afsuski. Surxondaryo viloyatida kuzatilgan holat bo'yicha gapirmoqchimiz. Fuqaro davlat yerini 100,000 AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan. Xo'sh, u rejasining qaysi nuqtasida qo'lga olindi? Bilmaymi? Surxondaryo viloyatining Denov shahri Bahoriston mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan fermer xo'jaliklarining birida ta'sischi lavozimida ishlovchi fuqaro Denov tumani hokimining 2007-yildagi qarori bilan 45 yil muddatga tutchilik fermer xo'jaligi uchun ajratilgan yer maydonining 1 gektari 30 sotixini sotayotgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuratura huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Denov tuman bo'limi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. 1,3 gektar yer maydonini boshqa bir fuqaroga 100,000 AQSh dollariga sotishga kelishib, sotiladigan yer maydoni bilan bog'liq barcha hujjatlarni rasmiylashtirib berishni va'da qilib, kelishilgan 100,000 AQSh dollari hisobidan 20,000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda tergov harakatlari o'tkazilmoqda. O'ziga tegishli bo'lmagan yerni sotib, mullajiringni sanamoqchi bo'lgan fermer xo'jaligi ta'sischisining rejalari ish bermadi. Endilikda u faoliyat yuritib turgan ishidan ayrilishi bilan birgalikda qonun oldida ham javob beradi. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nimatlayev, Markaziy studiya. Andijonlik mehnat faxriysi 70 yoshli Otaxon Qodirjon Otaqo'ziyevning yosh avlod ta'lim tarbiyasiga, ilm olishiga qo'shayotgan hissasi haqida gapirib dasturimizni davom ettirmoqchimiz. Otaxonning mana 6 yildirki tumandagi umumta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida o'tkazayotgan nabiramga nasihat ruknidagi darsi endi tumandagi oliy ta'lim muassasalarida nabiramni izlab ruknida davom etadi. Andijon viloyati Ulug'nor tumani xalq ta'limi bo'limi tasarrufidagi umumta'lim maktablari o'quvchilari o'rtasida qariyb 6 yildirki Qodirjon Otaqo'ziyev o'zining nabiramga nasihat ruknida ma'naviy-ma'rifiy dars mashg'ulotlarini olib boradi. Har bir maktabda o'tkaziladigan mashg'ulotlar rang-barangligi bilan ajralib turadi. Deyarli barcha fanlarni qamrab oluvchi 120 daqiqali dars mashg'ulotida o'quvchilar o'zlari uchun zarur bilim va ko'nikmalarga ega bo'ladilar. Aloqachi va faol o'quvchilar Otaxonning qimmatbaho esdalik sovg'alariga ham ega bo'ladi. Bundan 6 yıl oldin beni maktabda ko'rgan bola bugün 4-chi kursu var, 3-chi kursu var. Şularda cennet o şey institutta şu keksalarda bergan o'g'itlari orqali bugün ular barkamol bo'layotganini. Kelajagimiz davomchilari bo'lgan yoshlarni bilimli, salohiyatli bo'lib kamolotga yetishlarga hissa qo'shishni maqsad qilgan Qodirjon otadan nabiramni izlab ruknidagi dasturni boshlab yubordi. Otaxonning dastlabki talabalar bilan davra suhbati Namangan muhandislik texnologiyalar institutida bo'lib o'tdi. Respublikamizning turli viloyatlaridan bu oliygohga kirib, o'zlari tanlagan soha yo'nalishlari bo'yicha nazariy va amaliy bilim ko'nikmalariga ega bo'layotgan bu o'quvchilarga ulug' donishmandlarimizning purma'no fikrlari asosidagi bugungi uchrashuv bizning doimiy do'stimiz mavzusidagi dildan suhbat juda katta motivatsiya berdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Qodirjon otaga o'xshagan mehnat faxriylari, otaxonlari, onaxonlarimizni o'g'itlari shu suhbatlari kerak bo'ladi. Inson hayoti davomida harakatlansa, oldinga qarab intilsa, ko'p narsalarni, maqsadlarni erishadilar. Yana Qodirjon ota shunday dedilarki, 3-chi renessans bu sizlar, sizlarning qo'lingizda dedilar. Qodirjon otaning savollariga to'g'ri javob bergan talabalar hamda dekabr oyida tavallud topgan yoshlar otaxonning faxriy yorliq va esdalik sovg'alariga ega bo'ldilar. Mushtariya Vazbek qizi Doniyor Aliyev, Markaziy studiya.
5 qo'l barobar emas. Kimdir yaxshilik qilishga shoshilsa, kimdir firibgarlik ortidan o'zini jar yoqasiga olib borayotganini sezmaydi. Atrofdagilarning ishonchidan foydalanib, ularni chuv tushirib, aldab, yolg'on ishlatib non topayotganlar ham ming afsuski kam emas, ammo har bir qilingan jinoyat uchun qonun oldida javob beriladi. Buxoro viloyatida kuzatilgan holat bo'yicha gapirmoqchimiz. Buxoro viloyati 24 sonli Jondor tumanlararo tibbiy-ijtimoiy ekspert komissiyasi kichik tibbiy xodimi Buxoro shahar Omad ko'chasida yashovchi 1964-yilda tug'ilgan shofirkonlik bir fuqaroning ishonchiga kiradi va uni aldaydi. Uni ushbu muassasada ishlovchi o'zining vakolatli mansabdor tanishlari orqali ikkinchi guruh nogironligini nomigagina rasmiylashtirib berishni va'da qiladi. Buxoro viloyati huquq-tartibot organlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir davomida esa pullarni olayotgan paytida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olinadi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yana bir shunday holatda esa noma'lum shaxs o'zganing mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida Shofirkon tumani Denov mahallasida joylashgan uy-bog'chasida g'ayriqonuniy ravishda kirib, muassasa oshxonasidagi Artel rusumli muzlatkichining bahosi 500 ming so'mlik dvigatelini yashirin ravishda talon-taroj qiladi. Hamda voqea joyidan yashirinadi. Mazkur holat yuzasidan tuman ichki ishlar boshqarmasi tergov bo'linmasi tomonidan noma'lum shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, olib borilgan tezkor surishtiruv hamda tergov harakatlari davomida mazkur jinoyatni Shofirkon tumani Denov mahallasida yashovchi 2003-yilda tug'ilgan shaxs sodir etgani aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan hozirgi kunda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Muhiba Alayeva Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi. Buxoro viloyatidan uzoqlashmaymiz. Har bir davrning o'ziga xos pul birligi borligidan xabarimiz bor. Masalan, ilk marta moliyaviy ehtiyoj uchun miloddan avvalgi 6-asrda, demak, tangalardan foydalanilgan, 19-asrning 2-yarmida esa Xiva, Buxoro, Qo'qon xonliklarida oltin, kumush va misdan tayyorlangan tangalar muomalaga kirgan. Ularning namunalarini hozirda Buxoro viloyatida ham uchratish mumkin va muxbirimiz Muhiba Alloyevaning lavhasi aynan shu haqida. Buxoro davlat badiiy me'moriy tarixiy muzeyida 1986-yillardan beri tangashunoslik va epigrafiya bo'limi faoliyat yuritadi. Bugungi kunda ushbu bo'lim fondida 30 mingdan ortiq eksponat va turli davrlarga oid tangalar saqlanmoqda. Hozirda miloddan avvalgi 3-asrdan boshlab to 20-asr boshigacha bo'lgan tangalar saqlanyapti. Undan tashqari qog'oz pullar ham shu ekspozitsiyada mavjud. Eng qadimgi tangalar Yunon Baxtri davriga oid bo'lgan. 1983-yilda ushbu tangalar Jondor tumanidagi Varaxsha manzilgohidan qazilma tarzida topilgan. Ilk o'rta asr tangalari 5-8-asrlarga aloqador tangalar, undan tashqari Buxor hududlar davri tangalari, Boykent shaharchasidan topilgan tangalar ham shu yerda saqlanyapti. 9-10-asrlarga aloqador bo'lgan Somoniylar davlati tangalari, 12-asr, 11-12-asrlardagi Qoraxoniylar davlati tangalari, tanga zarb etadigan plastinalar shu bo'lim ekspozitsiyasida saqlanyapti. Shuningdek, muzeyda Mang'itlar davriga oid bo'lgan tangalar ham saqlanmoqda. Har bir pul birliklarida o'sha davrning mashhur insonlari tasviri aks etgan. Muhiba Alayeva Abdulla Rajabov Buxorodan tayyorlandi. Dasturimizni davom ettiramiz. Hozirgi kunda Butunjahon karate federatsiyasi prezidenti Antonio Espinosa Toshkentda. Sportni rivojlantirish vazirligida u bilan karate rivojiga oid bir qator masalalar muhokama qilindi. Uchrashuvda vazir Adham Ikromov, Milliy Olimpiya qo'mitasi bosh kotibi Oybek Qasimov, O'zbekiston karate federatsiyasi raisi Rashid Tolipov, Osiyo karate federatsiyasi prezidenti general-mayor Nasir Al-Razuqi ishtirok etishdi. Xorijlik mehmon va O'zbekistondagi sport amaldorlari karate bo'yicha mamlakatimizda kelajakda belgilangan rejalar bo'yicha muhokama olib borishdi. Sport mavzusidan uzoqlashmaymiz. Poytaxtimizning Yunusobod sport saroyida boks bo'yicha respublika musobaqasi o'tkazilayotgani haqida avvalgi dasturlarimizda ham gapirgandik. Ushbu musobaqa yuqori saviyada tashkil etilgan, ya'ni jahon standartlariga mos tarzda, undan tashqari aynan kechagi final bahslarida Hasanboy Do'smatovning ringga chiqmasdan turib g'olib bo'lganligi ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi.
Hasanboy Do'smatov finalda o'z ukasi bilan bellashish kerak edi va biz aka-uka jangida kim g'olib bo'lar ekan deb turgan bir paytda ringga hech kim chiqmadi. Hasanboy esa chempion deya e'lon qilindi. 1 kg vaznda g'alaba Hasanboy Do'smatovga beriladi. Buning sababi nima deganimizda Hasanboyning ukasi musobaqadan diskvalifikatsiya bo'lganini aytdi. Shu sababdan ham Hasanboy avtomatik ravishda chempion deya e'lon qilindi. Medalsiz ham qoldi-da, shuni hisobiga salginaligi Chempionlik demasa ham to'g'ri menga hali nima tatmayapti hozirgi. G'alabangizdan jigaringiz uchun ketishga tayyor edingiz. Yana nimalardan ketishga tayyor? Endi jigar uchun hamma narsadan ketishga tayyormiz albatta. Endi 18 yosh hali unga motivatsiya bo'lish uchun keyingi musobaqalarga baribir chempionlik ruhi bilan chiqsangiz baribir boshqachada. Bir necha yil oldin xuddi Hasanboy Do'smatovning ukasi kabi diskvalifikatsiya bo'lgan Sanjar Tursunov katta maqsadlar bilan bo'lishdi. Shaxsan men uchun bu uzoq kutilgan g'alaba bo'ldi. Rahmat. Men o'zim uchun ham bo'ldim. Prosta meni olimpiadadan keyin boksdan ozroq chetlashtirdi. Unga qaramasdan ishladim, mehnat qildim. Alloh shukr yutishimni bilardim. O'zbekistonda o'zimni vesimda yutishimni bilaman men. Hammasidan zo'rman men. Alloh shukr. Xudo xolasa olimpiadaga yana paftor boraman. Ko'pchilik Sanjar Tursunovni olmadi, Madiyar chiqmaganligi uchun keldi deb o'yladi. Hammasi Xudodan. Endi buyog'iga bo'ldi, inshaalloh O'zbekiston chempioni bo'ldim. Oxirigacha endi shunday ketaman birinchi nomer bo'lib. Yoshlarni qo'llab-quvvatlayotgan chempionlarni ko'rib, boks shunchaki sport emas, bu do'stlik rishtalarini bog'lovchi kuch ekanligiga amin bo'lasiz. Bu yerda chempionat ishtirokchilariga maxsus sovg'alar hozirlangan, ya'ni eng yaxshi hakam uchun sovg'a, eng yaxshi musobaqa ishtirokchisi, eng yaxshi ayol bokschisi va eng yaxshi erkak bokschi va Rufat Rizqiyevning kubogi sohibiga aylanadi. Mazkur mukofotlar o'z egalariga topshirildi. Mukofot olganlar orasida esa biz ham bor edik. Xalqimizda tekin go'shtning suyagi burun yirtar deb bejiz aytishmaydi. O'zgalar mol-mulkini yashirincha o'g'irlab yoki zo'rlik bilan tortib olgan kishi hech qachon barakaga erishmaydi. To'ppa to'g'ri, aksincha ular qilgan qilmishlari uchun qonun oldida javob berishadi. Navoiy viloyatida kuzatilgan firibgarlik haqida gapirmoqchimiz. Ichki ishlar xodimlariga bu jinoyatni fosh qilishda usta fuqaro yordam bergan. Nafsi quliga aylangan 30 yoshli fuqaro yarim tunda Kajavali mototsiklda Tomdi tumanida joylashgan marmar koniga borgan. Korxona qorovulxonasiga bostirib kirib, hududni qo'riqlashga mas'ul fuqaroni turli joylarga tan jarohati yetkazib, qo'llarini bog'laydi. Bosqinchilik harakatlarini sodir etgach, o'g'irlikka qo'l urdi u. Ichkaridagi temir konteyner qulfini buzib, 50 metr mis o'tkazgichlarni olib, voqea joyidan qochib ketadi. Gumonlanuvchi shaxs viloyat markazidan 300 chaqirim uzoqlikda joylashgan Tomdi tumanida o'zini jinoiy harakatlarini, demak, amalga oshirishni reja qilib, oldindan, demak, o'zi jinoyat vositalari sifatida niqob hamda qo'lqop, pichoq, sovuq qurollarini olib, demak, bosqinchilik jinoyatini amalga oshiradi. Holat yuzasidan ayni paytda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ayni paytda tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu jinoyatni sodir etgan shaxsni aniqlashda esa tumandagi avtotransport vositalarini ta'mirlovchi usta fuqaro xodimlarga ko'maklashdi. Bosqinchini fosh etgan dalil mototsikl izlari bo'ldi. Tumanda sodir etilgan mazkur jinoyat ishi keng jamoatchilik ishtirokida muhokama etildi. Muhokama davomida jinoyatchini fosh etishda xodimlarga yaqindan yordam bergan tomdilik Adilxon O'g'izbayevga minnatdorchilik bildirildi. Ayz Abdurasulova Shahobiddin Safiddinov Navoiydan tayyorlandi. Navoiy viloyatida yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida reyd tadbiri o'tkazildi va jarayonlarda xodimlar narkotik moddalarni olib o'tmoqchi bo'lganlarni qo'lga olishdi. Qiziltepa tumanida reyd tadbirini boshlagan xodimlar qoidabuzarliklarni aniqlashga kirishdilar. Tuman hududidan chekkaroq ovloq joyda to'xtab turgan sariq rangli Matiz rusumli transport vositasi kuzatilganda haydovchi va yo'lovchi xodimlarda shubha uyg'otdi. Aniqlanishicha, mana bu 59 yoshli fuqaro giyohvandlik moddasiga o'xshash o'tkir hidli moddani tamaki qutisiga joylagan holda, shuningdek varaqqa o'ralgan shaklda yashirincha olib ketayotganligi aniqlandi. Dastlabki so'roqlar davomida nafaqa yoshiga yetgan ushbu shaxs xodimlarga paypog'ining orasiga yashirib qo'ygan qog'ozga o'ralgan moddalarni ham taqdim etdi. Shuningdek, mana bu fuqaro yuk tashish qoidalariga rioya qilmasdan traktorni boshqarib kelayotganligi sababli yo'l patrul xizmati xodimi tomonidan to'xtatildi. O'zaro muloqot chog'ida haydovchidan spirtli ichimlik hidi anqib turganligi sababli unga alkotest moslamasi taklif qilindi. Afsuski, tekshiruvlar paytida uning mast holatda
traktorni boshqarib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Qayerda spirtlik ichini ismoqlisiz? Uyga ichdim, lekin ko'p emas. Qancha? 2 piyola ichdiz, ha? Aroq ichdiz, shundaymi? Yangi yil yaqin, respublikamizning deyarli barcha hududlarida ushbu bayramga tayyorgarlik jarayonlari allaqachon boshlangan. Ammo bayramda nafsini o'ylab 3-4 so'm topaman deb xavfsizlikka rioya qilmay pirotexnika vositalar savdosi bilan shug'ullanadiganlar har yili topiladi va ularni Davlat xavfsizlik xizmati va bojxona xodimlari aniqlashadi, qilgan qilmishlari uchun ular javob berishadi. Bugun ham ana shunday holat kuzatildi. Yangi yil arafasida pirotexnika vositalaridan foydalanish ko'lami kengayishi hech kimga sir emas. Garchi pirotexnika vositalarini qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish, olib kirish, tashish, saqlash va sotish taqiqlangan bo'lsa-da, o'z manfaatini o'zgalar hayotidan ustun qo'yib, uni sotish bilan shug'ullanuvchilar uchrab turibdi. Vaholanki, bolalarning pirotexnika vositalaridan noto'g'ri foydalanishlari ko'p hollarda ayanchli tugayotganligi ham ayni haqiqat. Davlat xavfsizlik xizmatining Sirdaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan bojxona idoralari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida yashovchi 1981-yilda tug'ilgan shaxs Namangan viloyatining Pop tumanida pirotexnika vositalarini sotayotgan vaqtida qo'lga olindi. Undan umumiy bahosi 112 million 628 ming so'mlik 8 turdagi 230 ming 739 dona pirotexnika vositalari tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Xizmatning mazkur viloyat bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan bojxona va ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan boshqa bir tezkor tadbirda esa Toshkent shahrining Yangi hayot tumanida joylashgan Yangi hayot yo'l patrul xizmati maskanida Hyundai Porter yuk avtotransport vositasi to'xtatilib tekshirildi. Natijada avtomashinada Farg'ona viloyatining Uchko'prik tumanida yashovchi 2001-yilda tug'ilgan shaxsga tegishli umumiy qiymati 101 million 80 ming so'mlik 461 350 dona pirotexnika vositalari borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Boshqa bir holatda xizmatning Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Uchqo'rg'on tumanida yashovchi 1993-yilda tug'ilgan fuqaro umumiy bahosi 57 million 600 ming so'mlik jami 211 ming 200 dona Trenya nomli pirotexnika vositalari bilan ushlandi. Ta'kidlash lozimki, barcha holatlarda pirotexnika vositalari kelgusida sotish maqsadida Qirg'iziston Respublikasidan noqonuniy yo'llar bilan mamlakatimizga olib kelingan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Markaziy studiyaning saxovatli kuzatuvchilari e'tiborini galdagi lavhaga qaratmoqchimiz. 36 yoshli 2 nafar farzandning otasi jigar sirrozining 3-chi bosqichida darhol operatsiya qilinishi zarur. Imkoningiz bo'lsa, yordam bering. Aslida Umidagi ikkinchi guruh nogiron edi. Yillar davomida bezovta qilib kelgan jigar xastaligi oila boquvchisining imkoniyatlarini cheklab qo'ydi. Shifokorlar esa eng oxirgi chora sifatida jarrohlik amaliyotini tezroq o'tkazilish kerakligini aytishgan. Mana 3 yildan buyon o'g'lim jigar sirrozi. Rosa qiynalib ketyapti. Hindistonga jigarini alishtirgan tezroq olib boringlar deb doktorlar qo'ymayapti. Tezroq olib bormasalaring kech qolasizlar deya. Hattoki ro'zg'or tebratishga ham imkoni bo'lmayotgan oila boquvchisi uchun jarrohlik amaliyotiga kerakli bo'lgan 30 ming AQSh dollarini topish oson emas. Umid aka esa 2 nafar farzandi uchun ham tezroq dardlardan xalos bo'lishni istaydi. Bolalarim ham juda qo'rqib qoldi. Dadajon tez o'tib ketgin deb bolalarim to'xtini shunadi. Tamazlardan sahabeşeler. Yardım kıyına kucayının tezrağı ayakta durup bollarım bağrıda çok kılıp yürüşünü ahlayınız. Begona yurtlarga shifo topish maqsadida safarga chiqayotgan oila boquvchisiga siz ham yordam qo'lini uzating. Yo'lingizga ko'z tikayotgan onaizorning ko'zlari farzand tog'ida yoshlanmasin. Motorg'ul Nazir va Hojikbar Bahodirov, Markaziy studiya. Mening yurtim telekanalida har yili yangi yil arafasida hamkasbimiz Jaloliddin Mirzayevning Happy Time loyihasi efirga uzatilishidan xabaringiz bo'lsa kerak. Bu yili ham ushbu ko'rsatuv o'zgacha ruhda bayram kayfiyatini taqdim etishga tayyor va mehmonlar safida siz sevgan blogerlarni ham ko'rishingiz mumkin. Yangi yil yaqin. Siz sevgan va siz bilgan va xonadoningizga yangi yil kayfiyatini ulashuvchi Happy Time ko'rsatuvi tez kunlarda yana efirga uzatilishini boshlaydi. Yaqindagina esa bezatilgan studiyada ayni damda suratga olish ishlari boshlanib yuborilgan.
Haliyam işler devam etmekte çünkü her konu tasvirga olish ishlaridan oldin bu jarayonni boshlanadi. Yani her bitta mehmonga moslashtirib joyni hozirlaymiz. Bugungi mehmonlarimizga moslanyapti joy. Ochiroq ham o'chib qoldi. Studiyamizni yo'qorishmasa bo'ldi. Bir kun final qilganmiz o'zimiz. Jaloliddin Mirzayev Happy Time gilamchasiga shu yil trendda bo'lgan 12 ta mashhurlarni taklif qilishni reja qilgan. Ayni damda esa ko'rsatuvni 3-chi mehmoni bilan suhbat olib borilyapti. Bayram kayfiyatini ulashish uchun xizmat qiladigan dasturlardan bittasi va o'zbek, umuman o'zbek emas, butun jahon televiziyasini kuzatib bu dasturni ochishga qaror qilganmiz. Sababi boshqa mamlakatlarda ham bunaqa seriyali yangi yilga atalgan dasturlar yo'q. 6 yildan beri yangi yil bayrami arafasida efirga uzatib kelinayotgan ushbu ko'rsatuvda bugunga qadar yurtimizda mashhurlikka erishgan 50 dan ortiq yulduzlar mehmon bo'lgan. Tomoshabinlarga yangi yil shukuhini taqdim etuvchi ushbu ko'rsatuvga taklif qilingan har bir ishtirokchi yoshligini esga olmasdan ketmaydi. Men bolaligimni eslatadigan ko'rsatuv ekan. Xotiraga hozir arxivga murojaat qildim. Happy Time ko'ngilochar ko'rsatuvini 19 dekabrdan boshlab har kuni 22:10 Mening yurtim telekanalida ko'rishingiz mumkin. Loyihaning 31 dekabr yangi yil bayramiga bag'ishlangan maxsus sonida ko'plab estradamizning yorqin yulduzlari, san'atkorlar ishtirok etib, unda qiziqarli shou dasturlarini o'tkazilishi rejalashtirilgan. Dildora Hakimova, Davron Rahmedov, Bahodir Qurolboyev, Markaziy studiya. Bugun yaxshi mutaxassis bo'lish uchun xorij tillarini bilish zarur va bu borada sizga Booknomi kompaniyasi yordam bera oladi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra dunyodagi 80% kitoblar ingliz tilida. Bundan ko'rinib turibdiki, eng yaxshi kitoblar ham aynan ingliz tilida. Chet tillarini o'rganish usulini soddalashtirib, nafaqat yurtimizda, balki qo'shni davlatlarda ham taniqli bo'lgan Booknomi kitoblari sizga eng ommabop bo'lgan tillarni tez, oson va qisqa fursatlarda o'rganishingiz uchun yordam beradi. My name is Madina Banu, my surname is Gafar va I am 15 years old. I live in Namangan. Men Booknomi kitobidan foydalanib speaking va listeningimni ancha rivojlantirdim. Booknomi kitoblarini ingliz tilini o'rganayotgan tengdoshlarimga tavsiya qilaman. Booknomi kitoblari orqali zerikarli grammatik qoidalarni bajarmaysiz. Kuniga yuzlab so'zlar yodlash va qiyindan qiyin mashqlarni bajarib o'tirish ham shart emas. Faqatgina audio matnlarni eshitish va ortidan takrorlash orqali atigi 6 oyda chet tillarini o'rganishingiz mumkin. Qo'ng'iroq qiling 1258 yoki booknomi.uz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Har bir oila a'zosiga 200 ming so'mdan 400 ming so'mgacha bir martalik yordam puli to'lab beriladi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini manzilli qo'llab-quvvatlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror imzolandi. Bu firibgarlar ishlab chiqqan saytdagi sizni pulingizni o'marishga xizmat qiluvchi video, balki Telegram messenjeridagi turli xil guruhlar yoki noma'lum shaxslardan qo'shtanoqchidagi bu yangilik sizga ham jo'natilgandir. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qaroriga muvofiq barcha O'zbekiston fuqarolariga bir martalik moddiy yordam puli beriladi. Saytga kirishingiz bilan shu inoyi xatolarga boy matn sizni kutib oladi. Qolgan matnlar ham kiril alifbosini xafa qilish darajasida. Video syujet ham eski. Xo'p, mayli. Sayt va'da qilayotgan o'sha 400 ming so'mni olish uchun anketani to'ldirdik. 20 kishiga tarqatilishi kerak bo'lgan xabarni hech kimga yubormasak ham, keyingi sahifaga o'ta oldik. Faqat aytilgan mablag'ni qo'lga kiritish uchun saytda ko'rsatilgan Shohida Ibadullayevaning karta raqamiga 24 ming so'm yuborishimiz kerak ekan. Biz sal boshqacharoq yo'l tutamiz. 11:02 ga qo'ng'iroq qilib, firibgarlik haqida xabar beramiz. 86:00 71:37. Endi uni topib, unga nisbatan qonuniy tartibda chora ko'rishni so'rayapman hozir. Albatta. Yana bir firibgarlik holati. Hozir bolasi bor oilalarga 650 ming so'mdan berilayotgani ham bu yolg'on, ishonmang. Agar sizga ham turli xil shunga o'xshash xabarlar kelayotgan bo'lsa, ularni menga jo'nating. Birga ulardan qutulamiz. Shunchaki Instagramga kiring hamda qidiruv bo'limiga Firdavs O'rinov deb yozib, xabarni menga yo'lasangiz bo'ldi. Firdavs O'rinov, Asilbek Olimov, Markaziy studiya siz uchun. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillariga ularning majburiyatlarini eslatib qo'yish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Unutmang, bizni ijtimoiy tarmoqlarda Markaziy TV sahifasi orqali ham kuzatishingiz mumkin. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.
Eng katta va zamonaviy tilla savdo markazi Chorsu Gold Center 16 noyabrdan boshlab xizmatingizda. Sanoqli xonadonlar 30% gacha chegirma bilan Nur Turar Joy mavzesidan. Namuna Development. Har qaysa yo'q, hatto ham yo'lda. Белек, белек. Гарантированный подарок каждому покупателю при покупке более 1 миллиона сумм. Ona va bolaning kechalari bedor tunlari. Buning yechimi babytime.uz. Hozirroq buyurtma bering.